Ha, qizim qo'ng'iroq qildi. Ovozida hayajon. Sizni ko'rishga bormoqchiman, onajon. Kecha o'tsam bo'lardi. O'g'limning mazasi yo'q. Sindiribdi qo'lini. Bilasiz-ku, o'zi sho'x. Qarasang bo'lmasmidi deb urishdi dadasi. Bir nima bo'lsa menga yopishadi hammasi. Beparvosiz deb rosa javradilar qaynonam. Yaxshiyam dam olishga ketgan ekan qaynotam. Ovsinim ham tug'dim deb qo'lin urmaydi ishga. Supur, sidir, kir ovqat ko'milganman yumushga. Oyijon, yon qo'shnimchi erimni bir ayol bilan ko'ribdi. Shu kunlarda o'zi ham boshqacharoq yuribdi. Og'riyapti simillab negadir chap kuragim. Biron dori ichsammikan? Sanchiyapti yuragim. Keyingi haftalarga bir oz bo'shab qolaman. Bolalarni bog'chadan olaman, boraman. Bir xalta olma, uzum, ha, aytgancha pishiraman qatlama. Anjir olib beraymi? Nima yeysiz? Ayting-da. Endi qon bosimingiz oshmay qoldi yaxshiyam. Mol yog'i, quyruq yog'in yemang endi astiyam. Qon bosimim hayvon yog'idan.